Xitoyga qarshi urush qilaylik, Turkistonni mustaqil qilaylik. Hey, onda yağanga qilib xalqni aldimanglar qarindoshlar. Bu mustaqillikni kelish uchun Xitoy bilan urush qilolmaysiz, buni e'tirof qiling. Bizning ojizligimiz, bizning qo'limizda to'mirning sunuqi yo'q qarindoshlar. To'mirning sunuqi yo'q bir Uyg'ur xalqi Xitoy xalqiga qarshi, Xitoy Kommunist partiyasiga qarshi, biz yadro qurolliq bir Xitoy Kommunist partiyasiga qarshi, hatto Amerikami, Rossiyami aldirab teri-tang qilinmayotgan Xitoy Kommunist partiyasiga qarshi 4 tal Uyg'ur men qo'limdagi Kalashnikovlardan, qo'limdagi ko'say miltiqlardan men Xitoyni davlatini qo'g'lab chiqarman deyishning o'zi xalqni aldiganlik. Biz o'zimizning kuchini tunib yetishimiz kerak. O'zimizni bilishimiz kerak. Biz kuchimiz, iqtisodiy kuchimiz yo'q, siyosiy kuchimiz yo'q, harbiy kuchimiz yo'q, diplomatik kuchimiz yo'q. Muşlarning hammani bir-birlab, inch by inch, metrma-metr, qadamma-qadam muşlarni shakllantirishimiz kerak. Yumshoq kuch qo'llanishimiz kerak qarindoshlar. Qalbida qurmaydi. Uyg'urlar demokratik bir davlat qurdi qarindoshlar. Dunyoda qaysi bir jonlik mavjudot bo'lsa, Alloh subhanahu va taoloning qudrat qo'lidadir. Bu birodarlar Allohning do'stlarini qalbidagi izzat bu. Qul falillahil izzatu va li rasulihi va lil mu'minin, walakinnal munafiqina la ya'lamun. Walakinnal kafirina la ya'lamun. Walakinnal munafiqina la ya'lamun. Izzat Allohning o'ziga xosdir. Izzat Allohning rasuliga xosdir. Izzat Allohning iymonlik bandalariga xosdir. Lekin buni munofiqlik urug'i tushib, ildiz otgan qalblar bular bilolmaydi. Qaysi bir kishi o'zida ruhiy mag'lubiyat darvozasi ochilgan bo'lsa, munofiqlik urug'i kirib kelayotganligini his qilsin. Munofiqlarni ularga bir bashorat beringki, ularga bir xursand qilib qo'yingki, yaqin kunda ularga alamlantiruvchi Alloh. Munofiq bo'lgan qalblar Alloh yo'lida, haq yo'lda urinayotgan kishilarning moliyaviy nuqsonlari bo'lganligi uchun, ularda moddiy quvvat bo'lmaganligi uchun ularning masxara bilan qaraydi. Bular nimaga ega ekanki bu haq yo'lda shunchalik kurashyapti deydi. Nima uchun haqni hech qanday ro'barosidagi to'siqlarga qaramasdan gapiryapti ekan deydi.